Assalomu alaykum. Qanchadan endi bo'lyapti bularimiz? Пачка da biz пачка so'raymiz. Bularimiz qancha sizdan? Xitoy колготки lar пачка ga 17 ming, dona 20. 17 ming so'm dona, 20 ming so'mdan. Bular ham shunaqa? Yo'q, ular 9 mingdan 15 minggacha bor. 9 mingdan 15 ming so'mgacha. Birinchi sinfdan nechinchi sinfgacha bor? Chaqaloqdan Chaqaloqdan bormi? 6 5 6 sinf. 5 6 sinfgacha ekan. Bularimiz qanchadan endi пачка? Пачка yana ular 35 ming. Bunisi qancha? Bunisi 25 ming. 25 ming so'm. Bunisichi? Ular 36 ming. 36 ming. Bunisichi? 35 ming a? Mana bunaqalar bor ekan. 35 ming so'mdan пачка si. Bittasi. 10 tasi 35 ming bo'ladi. Bunimiz qancha mana shu turishi? Ular 3 mingdan пачка ga. Пачка ga 3 ming so'm mana shu turishi, do'stlar. Mana har xili bor. Ancha muncha sen nomer qo'yamiz. Unasa so'raverasizlar. O'ta ko'p ekan 5 masalan. ming donaga пачка 3,5 ming. 3,5 ming so'm ekan, 35 ming so'm bo'lar ekan, 10 ta bo'lar ekan пачка da. Hamma yo'q bor albatta. Mana bularimiz ham o'ta ko'p endi. 15 ming. 15 ming so'mdan bularimiz, sumkalarimiz, do'stlar. Hamma mahsulotimizdan bor. Bu 14 ming, Xitoymidi bu? Qancha edi? 22 ming so'mdan пачка. Mana turlari bor. Bittalik 18 ming. Bunisi 18 ming so'm Xitoy. Bu 27 mingligimi, 22 mingligimi? 7 ming. 27 ming so'mdan 22 ming so'mligi ham bor shuni. 14 ming so'mdan. Bu ham 14 ming edi. Пачка sini aytib ketyapman. 14 ming so'mdan orqadagilari ham mana 14 ming so'mdan, do'stlar. Mana ikki xili borda, 22 ming, 27 ming so'mdan. Mana sumkalarimiz bor. Mana 25 ming. Bunimiz qancha? Mana qanday ko'rsating? 27 ming пачка ga. 27 ming so'm пачка ga, do'stlar. 10 ta olsalaring yoki 5 ta bundan, 5 ta bundan qilib, shunaqa qilib olsalaring 200 minglik bo'lsa chiqarib berishaveradi. Keyin bog'da 10 minglik mahsulotlarimiz bor. Hammasi 10 ming so'mdan. Bu o'yinchoqlar qancha? 15 ming. Пачка 13 ming so'mdan ekan, narigisichi? 23 ming. 23 ming so'm, donaga 25 mingmi? Dona 25. 15 ming donaga 2 ming so'm, 3 ming so'm разница qilyapti. Nomer qo'yaveramiz. Qora paket. Nechilik? 97lik. 97lik. 502. 502. 27 04. 27 04 ekan, do'stlar. Shu nomerga telefon qilaverasizlar пачка olmoqchi bo'lganlar. Kelsalaring donaga ham bor. Qo'qon shahri, Uchko'prik tuman, Boboshbek bozori, yakshanba, chorshanba kuni ertalab 5 dan 9-10 gacha savdo bo'lyapti, do'stlar.